Mashina bazarı. Qimmat chiqibmi, arzon chiqibmi, hozir ko'ramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, yaxshi yuribsizlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Nechiksizlar? 4 yil trend YouTube, Instagram kanallarning ashaddiy obunachilari. Yaxshi yuribsizlarmi? Issiqlar bilan charchamang. Issiqlar chiqib bo'lib turibdi, dahshat-ku. Issi sal kuchliroq ekan bu yerda. Ishlar zo'rmi? Oilalar tinchmi? Kattadan kichik hamma sog' omonmi? Geldik, xudo xohlasa o'z faoliyatimizni yana davom ettiramiz degan umiddamiz. Qolgan yeridan davom ettirib ketamiz. Xudo xohlasa yana borib bizani video oldik, yodlaringizda bo'lsa, 4 yil lyuks degan бытовой texnikadan shularni davom ettirib, xudo xohlasa yana ishlarimizni muvaffaqiyatli davom ettiramiz, xudo xohlasa inshaalloh. Bugun 26 iyul sanasi 2026 yil. 4 yil mashina bozorida narx navolarni, цена larni bir qator o'rganib chiqamiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Layklarni bosib, bang'illatib ijobiy kommentariyalarni uzoqdan yaqindan bizani kuzatib yurgan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, tirs tirs ettirib bilasizlar-ku, колокольчик larni bosib, obunalar bo'lib, layklarni bosib, kommentariyalar ijobiy fikrlarni yozib qoldiraverasizlar. Olgan ham, sotgan ham xayrlisi, qutli barakasi bo'laversin iloyim. Boshladik qarasa, bir-bir qo'llab-quvvatlab layklarni bosib, bang'illatib turaverasizlar degan umiddamiz, xudo xohlasa. Boshladik. 4 yil mashina bozorining narx navolarni bir qator tushirib chiqamiz qo'ldan kelgancha. Cobalt oq цвет da 2026 yil ekan yili. Xudo xohlasa. Пробег necha bo'ldi endi buni? Пробег 500 kilometr. 500 kilometr hisob. Bu масло da endi bu, ha, xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Endi o'zini nelari bilan 503 kilometr ekan. Hali hech narsa jihozlar buzib ketadigan. Lekin eng qizig'i qo'lik tashlabdi, брат. Bu mashinani краска sini so'rab o'tirisham kerakmi menimcha. Balon ham o'ziniki. Usta, necha so'm deb tursiz buni? Salon baho. Nomerini olib boraman. 156 ming. 156, ha, birinchi nomerni olib berasiz. Havo olib beraman. Bundan kelishadigan yerlari bormi, xudo xohlasa? Bitta qolgan yeri shu bundan yaqin. Da qolgan yer, ha? Ha. 156 ga birinchi nomeri. O'zi nomeri ancha so'm chiqadi расход hozir bizada? Men bilinmanda. Nomeri 5 milliondan ziyodroq chiqishi kerak. 5 milliondan. Havo. Mana nomer olib ko'rganim yo'q, bir yaqin vaqtda 5 million. Shunda 50 ga kelishib bersak bo'lmaymi? Endi birinchi nomer hali olinmagan bo'lsa, законный deb. Telefon aytaman. Telefon aytsalar. Ayting nomeringizni. 97lik 90. 968 97 968 0048. 0048. Telefon aytasizlar, birinchi nomeri bilan ichida kelishtirib chiroylatib, законный deb beradigan ustaga. Cobalt mashinamiz. Yili necha buni? 2025. 2025. 30 yarim yuribdi. Metan qo'yilgan-ku bunga. Ha, qo'yilgan ekan. Metanmi, propanmi? Metan. Metan. Balon o'zinikimi? Родной. 2025 dedingizmi? Bismillahirrohmanirrohim. Ichi to'shalgan. Полик lar, чехол qo'yilgan. Ina mashin 35 36 hisob. Balon qo'yib edingiz, ha? Yo'q, o'zida. Ha, o'ziniki dedingiz. Краска si? Краска si kiradigan kapotda bozori. Shu yerda и kapotimda ozgina yuzunda, ichini o'tmang. Yo'q, ichida. Buni necha bo'ladi bu договор bortur, yani ikkilamchi deydi, yana bir narsa deydi. Uch narsalar bormi sizda, yo'qmi? Yo'q, menda. Yo'q, ha? Yo'q. Iloji yo'q. O'zini bahosi? 140 so'm aytib turibmiz, kelishib beraman. 140 so'm. Havo. Sal ko'proq emasmi? Sal ko'proq. Ko'proq, ha? Aytib beraman, Ha. Che, примерно kelishadigan yerlarimiz. Misol uchun? 38 yonmalari bo'lsa. Реальный telefon obunachi oladigan bo'lsa, Havo. 38 Havo. Shundan sal ko'proq biz obunachilar Endi uchun. kelib savdolashadi, olacak adam. Nomeri ham Yana bor. qaytarib. Nomeri bormi buni birinchi nomeri? Bor, nomeri bor. Nomeri bor. Telefon nomeringizni ayting qani. 97lik Hı. 220 Hı. 88 82. 88 82. Mashin 4 yilniki. Havo. Hisob. Telefon tasalardan ana kelishtirib ajoyib etib beradi yana. Havo, доверенность bo'laman. Ha, adini aytib beradi. Havo. Shuni yo'llar, ha? Havo, problema yo'q. Молодец. O'zim. Cobalt. Qora цвет mi? Qora. Parlar антикварный voy. Yili necha buni? 2025 yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi nomer bormi buni? Balon qo'ydingmi? Balon, полик qo'yilgan, metan qo'yilgan dedi yine. Hisob 15 600. Краска si paketmi mana? Paket. 2025. Ey, gapilasam demaydi-ku buni. Hisob, mashina 4 yilniki. Necha so'm buni narxi? 155 dan ozroq kelishamiz. 155 dan ozroq kelishamiz. U dumjolli ko'proq bo'lib ketdi-ku, ey. O'zi tayyor ballonlari, metani поколение hech. Birinchi nomeri bor. Birinchi nomeri bor. 155 dan so'rayimmi? Ozroq kelishib beramiz. 47. Ha? Bo'lmaymi? Necha so'radi bozor? Реальный. 50 ga so'rab. 50. Ha. 49. Mana bunasimi? Endi 1 million bilan suvoyikmaydi-ku. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 716 0006. Hisob. Telefon aytasizlardan shu mashina yoqsa, tikkatsa, risk olib berasizlar yana. Yana bir Cobalt. Yilini ayting, usta aka. 24. Qarami bu? Darkman, ha? 2024 Darkman Blue Poliki bor. Чехол i bor ekan. 9600 deydi. Ena mashina. Свежа deydi-ku. Top toza bo'lib, законный turibdi. Nerni mashina bu, usta aka? Sho'raxonni mashina. Краска si chiqmimi? Toza, garantiya. Necha so'm deb tursiz buni, og'a? 135. Bozor so'radimmi buni, og'a? Az geldingiz. Avval bozor chiqmadimi? Bu реальный obunachi bir xolta pul bilan chiqsa, bittadan yurgan so'm bo'ladi, og'a, buni. Kelishtirib beramiz. 35 ta. Rasman qaytasizmi? 28. Shuncha pul bilan. Telefon ver. Ena telefon etsa, yana ikkilamchi barter kreditlar ham bormi? Telefon nomeringizni ayting alasa. 94 Hı. 765 Hı. 59 00. Ena. Sho'raxonni mashina ekan. Telefon etasizlar, hazat minasizlar. Savdan so'ng baraka. Spark oq цвет dan nechanchi yil ekan bu? 2021. 2021. Прям aytib keting, buni краска si nerda bor? Краска bir kilo ujunda bu yan tarafda. Shopir tarafda Bir karşı yerinde bu. ichini o'tmay. Yok. Hı. Bir karşı yerinde. Motori ochilib buzilgan. Yok, açılmagan. Açılmagan. 2000 yıl tuttu. Yili necha dedingiz buni? 21. 21, 42 ming yurgan. Nerni mashina bu? Şöyle kalan var. Bahasi necha so'm buni? Bahası 80 milyon. 80 million. Gelishadan yeri? Gelişemiz. Gelişemiz, azgina qaytamiz. Barter kredit. Barter ba bank ishlab beramiz. Hı. Kelaveradi. 75. Yok. Bozor necha so'radi? Hozir keldik. Az geldi. Avvalgi bozor chiqmadi. Hisob. 76. Shuncha pul bilan. 78 milyon bo'lsa beramiz. Naqd 78? bo'lsa. Naqd. Yo'q, 77 millionga berasiz mashinani, xudo xohlasa. Telefon nomerini ayting. 97'den 97 dan 349 349 97 77. 97 77. Telefon etasizlar, Spark tikkatsa olasizlar. Esa balonlar ham законный ajoyib состояние turibdi yana. Linoleum, полик, чехол, monitor. Bunda 42 700 пробег. Ene. Hisob. Metan bunda? Metan 65 ekan. Telefon etasizlar, yoqsa tikkatib urib berasizlar. Endi. 77 millionga kelishtirib bersangizlar bo'ladi. Telefon nomerini aytdik, xudo xohlasa. Nexia 2 mashinamiz. Yili necha bunaqa? 2016. 2016 yil. 4 yilli mashina. Ha. Краска si Краска yo'q. yo'q. Toza. Законный. Bu yerda ham yo'q. Eldi keyinda. Пробег cha buni? 91. 91 ming пробег. Konditsionerlar ishlab turibmi buni? Konditsionerlar ishlab turibdi. Motoridan ne gap so'z? Yo'q. Umuman hech kuch demayapman. Kuch tegmayapti. Zang ham yo'q. Balonlari Toza qo'yildi. Ajoyib состояние da. Toza qo'yildi. Buni ikkinchi yana barter, ikkilamchi yana bir narsa deydi-ku. Ava. Bor emas, ha? Barter bayetdan toza qarashamiz. Hı. Yeni randevu beramiz. Ha, hisob. Xohlasa adini o'tirib olsin. Bahasi necha so'm buni? 65 milyon. 65. Bizning obunachilar bir xalta pul bilan kelsa. Obunachilarga 1 million qaytib beramiz. 1 millionmi? Tamam. O'zi hozir arzonchilik bo'ldi. Olsun, ziyofat puli deb yana 1 million. Ha, ziyofat puli. 60 bo'lsa beramiz yana. Hisob, ziyofatda 1 million beriladi. Tamam. Hisob, sarpa surg'ani. Telefon nomerini aytib bering. 97'de Hı. 349 Hı. 97 77. Ene. Telefon duradi, notariusning yonida. Telefon Şöyle ishlab beramiz sразу. Sarpa surg'on maddeni 1 million pul so'raysizlar. Hisob. Ene metan полик bor ekan, linoleum to'shalgan. Ichi ajoyib so'zlar. Bir чехол yo'q, bir чехол yezib berasizlar. Ene, запаска sidan tushmayapti deydi. Mashina lekin законный o'xshaydi. Ine, ha, запаска si законный bo'lib turibdi ekan. Tikkatsa, balonlar toza qo'yilgan ekan. Ercha balon qo'yibsiz, ha? Telefon aytasizlar ham, shiqqatasizlar. Gentra 2019-yil. Neni mashina bu, usta bu? Bernin mashina. Краска si? Краска bir kirelma. Bir shopir tarafda bor. Ichini o'tganmi? Yo'q. Yo'q, ichini o'tmagan. Elam o'zida. 2019 bahasi necha so'm bunaqa? 100 million deyapti. 100 million. Avtomat. Avtomat kelishadigan yeri? Bor, kelsa keyin ozroq. Biz obunachilarga 95 ga bitami? Naqsh. Endi shu shuncha pul bilan kelsa, misol uchun. Sanasi 95. Bu ham ikkilamchi kredit, barter degan narsalar. Barter bo'ladi. Barter bo'ladi bo'lgani. 95 million, lekin naqd bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 90 dan 90 dan. 660 22 44. 22 44. Шумка 4 поколение, metan. Bor. Hamma narsa ishlatib mashina. Uf, Hazrat haydash kerak ey mana ey. Bilish kerak. Minish kerak, qani bir ko'raylik qani. Bu Gentralara yani ласточка deb ot qo'yganlar, ha? Qaldirg'ach deb. Monitorlari bor. Mana, ajoyib ekan. Bir ajoyibidan bir чехол ekan. Чехол ni bundan berasizmi? Bir чехол, bir чехол ni pulni. Ajoyib atib. Balonlar bor ekan. Beradi oxirida. Qalay hollar, jo'lan? Hisob yine. Telefon aytasizlar, nomerlarni aytib o'tdik. Yoqsa tiqqatasizlar. Nexia 2. Buni yilichi? 13-yil. 2013-yil ekan. Endi mashina bozor. Bu Urganchli mashina. Urganchli mashina. Краска si ichikmi? Zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. Buni bahasi necha so'm, og'a? 40 million aytamiz, kelishamiz. 40 million aytamiz. Sal ko'proq lekin. Ey. Qaytamiz. Qaytamiz? Hop, qaytamiz. 35 aytamiz. Biz obunachilar. Salgina. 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 Hozir bir брат tashkilina 1 million beraman dedi. Qaytgandan keyin ham. Yaxshi. Bu ikkilamchi barter, kredit, ya'ni Bor. narsalar bormi? Bor, Bor, ha? Так, спокойно. Telefon nomeringizni ayting. 91 dan Ajoyib. 91 bilan 300 34 37. 34 37. Telefon aytasizlar, mashina tikkatsa, xudo xohlasa olib berasizlar. Ine, ajoyib состояние da mashina. Ine, полики linonimi, более-менее чехол lari bor. Ajoyib ine состояние si ham. Законный. Bunda кондёр bormi bunda? Yo'q. Кондёр yo'q unda, ha? Bu простой variantimi? Кондёр yo'q ekan. Ha, гидроруль, ha? Hisob. Motorini состояние si nechikmi? Чёткий. Чёткий. Bir so'mlik расход yo'q. Ходовой dan, motoridan. Buni оформление masalasi nechik oladi, брат? 90 ekan, biza 95 misol uchun olsak. Генеральный beriladi. Генеральный beriladi. Ya оформление yordam etolmaysiz, поддержка? Оформление ham yetib beraman. Men Yordam etasiz? Hop. Ha, молодец. Endi yuribman. Eni, yordam etadigan bo'ladi. Telefon aytasizlar, tikkatsa. Instagram. Cobalt mashinamiz bor ekan bu yerda. 2019-yil shu брат постоянно videoni oldinda yuradi. Alashtirmay aytmaysizlar. Так, oq цвет da 2019-yil. Neni mashina, брат, bu? Bu shu o'zlarimizki. 4 yillik mashina. 19-yil 133 yurgan, klapon ochilmagan umuman. Ochilmagan. Holatda turibdi. Hisob. Arkasında şappat yerinde краска si bor, oldinda bir qarish yerida bor, so'ng eshigida. Eshigida bor. Ichini o'tmay. Yo'q. Ha, молодец. Buni nomerlari bor. Bor, hamma narsasi nomerlari tayyor bor. turibdi. Top metan setan ABS ishlar ham do'shalib turibdi, tayyor. Xohlasa генеральный доверенность beramiz, xohlasa. Narxi necha so'm dedik, ag'a buni? Narxini 100 million aytib turibman. Agar naqd bilan kelsalar, 93 million berib beraman. 93 million. Naqd bilan. Naqd ustida sanasa. Qarang, оформление masalalari nechik bo'ladi? Поддержка yordam Yo'q. bormi? Shu aytib turibman, dakab aytib turibman. Ha, daqalgan yerinde. Bir xayr pul ozgina qaytib beraman. Xayr pul bermaysiz. Beraman. Siz boku, siz xayr pul tashkilot 1 million bering. Yo'q, xayr. Biz obunachilara. Unda Tashkilot bo'lmaydi, xayr berish kerak. Yo'q, hamma shofirlar tashkilot 1 million berib turibdi. Xayr beraman men. Biroz savdongizni bersin, telefoningizni ayting. So'ng 20-yili bor mana. Tam shunda oppoq цвет, mexanik, 97 ming yurgan, абсолютный родной. 112 million so'm beraman buni. Bunimi? Ava. U законный roq o'xshaydi asosan. Oldin top-tube. 20 tem bo'lay. Hamma narsasi bor, tayyor bor. Краска si yo'q-da uni. Telefon nomeringizni ayting, ikkisini ham chiqarlar. 94lik 389 92 62. Ene, telefon aytasizlar, mashinalar tikkatsa agar so'zlashib, xohlasanlar birsini, xohlasanlar manisini urib berasizlar. Mashinani ko'ramiz. Linoleum, полик, чехол, hamma yoq ajoyib ekan. Законный bo'lib turibdi yana asosida yanasi. Tikkat. Bu metanchalik, брат. Metanchalikmi? Metani katta, katta metan. 90lik bo'ladi-da shunda. Ene. Arkasini ham ochib ko'rsating. Yo'q, bo'ldi, ajoyib. Telefon aytasizlar, tikkatsa. Bu mashin. Legendada buyog'ida Nexia 2 aytadilar. Bam legenda lekin, dim ajoyib. Captiva 2000 18. 2018. Neni mashina bu? Toshkent. Toshkent mashina. Bu bera оформление ham bo'lmagan ekan, a? Hisob. Necha so'm buni narxi? 155, kelishamiz. 155 hisob. Bu sal qimmatroqmi? Hay. Bu necha bu o'zi bu? Ko'p Captiva necha bu? Captiva 4 ni o'zi, 2.4 motor. Mashin benzinda. Havo. Kapotida краска si bor, 140 ming yurib turibdi. Mashin texnik ishi yo'q. Xo'sh. Ba mashinalar bo'lsa barter sarter ketadi. 155 million. Havo. Vaqtida 200 dan ziyod. Havo, to'g'ri. Mashina garantiya beraman. Краска sida. Краска si kapotida bor. Kapotida ichini o'tmaydi. Yo'q. Hisob. 155 million. Kelishamiz yana. Telefon nomeringizni ayting qani. 99 269 37 37. Barter Hisob. ham bo'ladi, kredit ham bo'laveradi. Aynen. Telefon. Boshqa mashinalar ham topiladi, ha? Hisob. MND ballonlari bor ekan, ajoyib. Mashin lekin кожаный salonlar bilan turibdi, jihozlanib, yana ajoyib bo'lib. Bunda пробег 140 ming deydi yine. Ajoyib. Buni kamisi nima buni? Hech kamisi yo'q. Hech kamisi. Buni olib haydashimiz kerakmi buni? 55 dan kelishib yerini aytib bering buni. 50 bo'lsa bitadi mashina. 50 bo'lsa. Tek izoh. 50 ga bitadi dedik-ku. 1 million tashkil bilan berasiz. Gap yo'q. Bo'ldi, tamom. Telefon aytasizlar, telefon nomerlarini aytdik. Oxiri 37 37. Cobalt mashinamiz. Nima чока цвет mi bu? Ha, GK2 цвет imiz. 2000 2022 yil. Neni mashina bu? Berlin mashina. Краска si nechmi? Краска eshik endi ozroq ko'proq joyda пятно si bor. Shu yerda. Havo. Orani ichini o'tmang. Boshqa endi ustasini ko'rsatib olaversin, boshqa родной. Ustasini ko'rsatib olaversin. Saka diskalar qo'yilgan. Песочный parlar bor. Ishlari uzatilgan. Hisob. Necha so'm deysizmi? Bahasi necha so'm bunaqa? 117 aytib kelishamiz. 112, 17 117. Kelishamiz. Hisob. 7 millionni shunday olib tashlaymiz. Qarang, naqd pul bilan. 114 ga bermadi manga. So'radimi? Ha. So'ram bo'lsa yaxshi lekin. Поколение propani bor. Ha, propani. Bor. Xo'sh. Bir qo'l mashina o'zi ham yozilib olgan. Ha. Uyni mashina. Balon более-менее законный ekan. Telefon nomeringizni ayting qani? 99dan 952 09 09. 09 09. Qani mashinani bir ko'raylik qani. 96 ming пробег i bor. Hisob ishlari. Ajoyib ajib to'shalgan ekan buni yine. Dit bilan deydi-ku, 96 700 yine ajoyib bo'lib, yine законный bo'lib turibdi. Metani, propani ichalik buni kattadan bo'ladi, tabletchi bo'ladi, ha? Tabletchi. Mashina tikkasiga telefon nomerlarini aytib o'tdik. Telefon aytaverasizlar. Родной gaz. Так, Spark mashinamiz oq цвет da 2000 20. Родной. Родной. Klassik motor saloni hech tegmaydi. Xo'p, Ходовой lari zo'r. Hamma yeri законный. Toza bo'sh balon qo'yilgan. 160 ming yurib turibdi. Ha, 160 ming yurgan. Bomba bor. Краска si родной. Родной 100%. Tek etgan yerinde yo'q. Hisob. Ko'rsiz, Hisob. tekshirtirib olaversin. Xo'p, bu nerni 4 yillik mashina? 4 yil. Narxi necha so'm buni? 80 milliondan kelishiladi. 80 milliondan. Shuncha pul bilan kelsa, shu bir xalta pul bilan bitadigan yeri. 78 bo'ldi. 75 olsun. Yo'q. Nechi? Bozorcha so'radi. Yo'q, Qiziq bozor yeri. so'randa emas, endi baribir 80, bu 85 aytadilar 2020lara. O'zim 80 aytdim, ko'p qaytib 5 million qaytgan nechadan? U 85 ko'p, ha? aytdim, 80 million beraman. 76 ga bitami yaxshi. Yaxshi. Betar yine, молодец. Barter ikkilamchi kreditlari hamma bormi narsasi o'zi, to'g'rimi? Yetar yetmasa turamiz. Qarab. Telefon nomeringizni ayting. 77 102 80 00. 80 00 mashina tikkatadigan bo'lsa, telefon aytasizlar. Minib berasizlar mashinani. Toza bo'lmaydi, 30 km yurmadik. Hisob, uyna polik, linyonim bor, ajoyib bo'lib turibdi. Bu magnitofon ham so'nggisidan ekan, hisob lekin. Metanchalik bunda? 65lik bo'ladi. 65lik bo'ladi. Mashina nomerlarini, telefonlarini aytdik. Tikkatsa ko'ngillarga shunday telefon aytib turib, nomerni mashinani minib berasizlar. Matiz mashinamiz oq цвет da yili 14. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Polluxe shundanmi bu? Простой gida. Ha, простой bu, lekin gidrorul, ha? Ha. Hisob. 2014 ichida döşəlgan чехол полика bor. 112 ming yurib turibdi родной. Краска ham родной, motor tikkatmayapti. Motor ochilmagan, ha? Hisob. Balonlar toza. Propana bor, bagaj ham bor ichida. Ha, bu propanmi? Ova, tablet. Hisob. Bunda kondyor yo'q chiqaruv? Yo'q. Kondyor yo'q, bu prosta. Ha, ova, to'g'ri. Buni narxi necha so'm buni? Buni 36 dan kelishib beraman. 36 dan? Bitar 33 million so'm bo'lsa beraman. Betar 33. Ova. 33 million ha, xo'p, yaxshi, realniy oladigan odam chiqsa 1 million tashkilini pul berib bilasizmi? 1 million so'raymiz, boshqa so'ramiz. Tashkilini. Hisob. Telefon nomeringizni ayting buni. 77 102 80 00. 80 00. Agar mashina tikkatsa 1 million tashkilini puli bor shuni ichida yana. Telefon aytasizlarmi? Ine, balonlar ham ajoyib. Bunda poliki bor, linonum bor, yine. Ajoyib bo'lib turibdi, yine chexollar ham zum zakonniy. Pishirib. Buni aynalarni bitta ochib qo'ymasangiz qizibdi bu. Ha, mashin zakonniy ekan lekin. Telefon aytasizlar ham yoqsa tikkatib urib berasizlar. Cobalt mashinamiz oq svetdan qancha yil? 2020 yil, kuzov 21 bo'lib chiqdi. 2020, kuzov 21? Ova. Buni dokument nimaga beriladi endi? 20 ga beriladimi, 21 ga beriladimi? 20 ga berilgan, kuzov 21 ga berilgan. Asa birsini ayting buni. Yilning oxirida kelgan mashina. 21 deymiz shunda. Tak. Nerni mashina brat bu? Berniniki. Berninni mashina. Kraski chiqmini? Kraski yo'q, tekshirib ko'rib olaveradi. Kraski yo'q. Probegi, kraskisi tekshirilib, Probeg yurgan? keyin pulni beraversin. 41 mingdan ozgina o'tdi. Motorni chiqmasa sostoyanasi? Motor ochilmagan hali. Motor ochilmagan. Narxi necha so'm buni? Narx 120, kelishamiz. 120? Ova. Ona bitami? Naqd pul bilan. Yo'q, 10 ning ustida. 13 So'radi, bozor so'radimi? Ova, 13gacha so'rab turibdi, berilmadi. Bermayingiz berasizmi? 815 bo'lsa ketadi. Bermayingiz berasizmi? Yo'q. Naqd pul bilan. 815 bo'lsa naqd pul bilan ketadi. Agar kredit desa 16 aytib beramiz. Sababi Telefon nomeringizni ayting. Dokument ishlaydigan odam 1 so'm oladi ekan. 97lik 082 90 77. Hisob. Mashinani ko'ramiz. Tikkatadigan bo'lsa agar telefon aytasizlar. Mashinani urib beraverasizlar. Mana ajoyib metoni bor. 41 200 ajoyib bo'lib turibdi. Ana. Oppoq svetdi. Spark, мокрый свет, ha? JK2 svet. JK2 svet. 2018. Ichida o'shagan chexol, polika va motor ходовой zo'r. 1000 so'm расход yo'q mashina. Ballonlarim toza. Ballonlar toza. Ходовой da gap so'z yo'q. Buni 60 milliondan kelishib beraman. 60 milliondan kelishib beraman. 18 dedingizmi buni? Yo'q, metan, Hisob. setan hamma narsasi bor. Hisob. Tekshirib ko'rsatib qolaman. 60 milliondan kelishadi dedi, pulni aytdi. Ben mashinani bir ko'rib aytgan endi. Kraskasi ham tikkatgan. Zakonniy. Yerinde bor. Ha, bormi? Пятно. Ha, shular durtib natib qo'ygan-ku, chexoli konkretniy. Ular so'zlab bilmagan. Buni kondyori bor, ishlaydi, ha? Bor, hamma narsasi bor. Konditsioner, sanitsioner hamma narsasi. Nerida mana aqtiqlar tikkatga yeri? Ya, bu yetadi yeri bo'ladi-ku ish. Ava. Shularni chizib kirib chiqqanda bular. Petasi bo'yatilgan. Ha. Berib yerinde bor. Ko'p emas. Bo'ldi. Ko'rsatib tekshirib olaveradi. Mashinani Aybini aytib tikkasi, turibman. havo, aybini aytildi. Tikkasi telefon etib turib nomerlarini aytdik, gaplashib ko'rib Hammasi olaverasizlar. shu nomer netaveradi. Hammasina ketaveradi. Menda 18 bor, 14 bor, 20 bor, 14 motingiz bor. Bu Sparkni necha bu? Bu 56 deyman, 14 bu. 14 56 ha? Aa, bu ham zo'r, hamma narsasi bor. Mezigar, sezigar hamma narsasi bor. İshlarni to'shalib, akustikasi ham bor, subwoofer, pambufer, kolonki. Hisob. Kelishadi-ku. 56 milliondan kelishadi. 56 dan. Ha? So'raymi? So'rasam misol uchun yine 56, 60. Ha, pulina qarab 80, turib mashina topiladi, aa. ha, короче. Sparkni turi ko'p, 12 ming borki, 47 millioni. Ine. 2012. Sparkni turi bo'lsa bor. Pulni ayiradi. Uy, metonlari bor. Poliklari ya qimmat polikdan, Pioneer magnitofon. Ine. Bilaman desangizlar, Linoleum polik chexol hamma narsa bor. Родной Ajoyib. 19 Damazim bu uyanda o'tdi. Damoz. Uni? Uni 40 dan kelishib beraman. 40 dan. Родной kraska. Ha, 40 dan kelsa Metan sedan bo'ladi. 15 lik diskilari, kolonka, polonka hamma narsasi turibdi. Просто u olib chiqib ketib haydash kerak mashina odam bo'lmagan turibdi uyanda. Damoz, Hisob. Damoz har tur mashina. Telefon etasizlar, mashinalar tikkatsa, любой turda pulina qarab mashina chiqaveradi ekan bu bratda. Yetib yetmasa bo'lsa qarashamiz. Поддержка ham bor. Ava, 1 oy 20 kun bor. Hisob. Telefon etasizlar. Cobalt metalik svetda. 2000? 2024. 100% 100% родной, любой yerda tekshirtirib olaveradi. 53 ming пробег, metani, bosh baloni, chexoli, poliki hamma o'zi bor. Mashina tayyor. Nerni mashina bu, брат? Beruniy mashina. Motor ochilganmi? Yo'q, umuman kirishlaydigan yeri yo'q. Краска tiqqatgan emas hech Yo'q, yerine. Hech bir yerda. Narxi necha so'm buni? Buni pulini 135 aytib kelishamiz. Barter, avtokredit, narx yetar yetmasa bo'lsam qarashamiz. Наличие pul borini. Kelishamiz ustunda. 27 deb bitami? Наличие pul. Yo'q, 27 ko'p berib pulim mendan. Emas 8. Shu Naqd pul lekin. Bu pul lekin hozir u kunda unday odam misol uchun endi men buni dim retdi yo'q. Buni kun oqshom so'radilar, 30 ham so'radida. 30 a? Shu 30 ni ustunda sal bir tamam bor, to'g'risi, yashiradigan gap yo'q. Ну endi ochiq aydin. Har xili bo'ladi-ku baribir. Agar kanallardan aytib kelsa, boring berganim shu 30 a. So'zim so'z. Oqshom bermagan narxim Mayli, telefon nomeringizni ayting yaxshi. 99lik 253 23 42. 23 42. 97lik 082 90 77. Alın xohlagandan bog'lanadi. Ava, Isoq. Telefon etasizlar, mashinani narxini aytdik. Bo'sh polon toza qo'yilib turibdi. Так, qo'lik chexollari bor, ajoyibgina 53 ming yurib turibdi ekan hisob. Законный mashin, avtomat. Buni ya nelari chiqadi, adına o'tirish, qaytarish masalalari. Hozir o'tirish yana Buni nomerlari bor. Nomer bor, nomerlari bor. Через bank bo'lganda? Ya'ni nima deydi, bir narsa olib kelish kerak deydi u bankdan. Notariusda bor. Bo'lgan boshqa muammo yo'q hozir. Ha, bo'ldi. Bir yangilik kiritilgan narsa shu. Bir ham notarius. Bo'ldi, tamam. Ishlaveradi, muammosi yo'q. Telefon etasizlar? Ava. Mashinalarimiz tikkasi. Молодец. 2018 Nexia 120 ming 300. yurgan motorlarni kirishtirmang. 120 ming yurgan, motor ochilmagan. 4 kunli mashina. Ha, konditsionerda ishlab turibdi. Narxi necha so'm bunaqa? Buni 68 dan kelishamiz. 68 dan. Kraskisi bor ozroq. Necha prosent deysiz so'm? Necha prosent? 30. 30% bor. Narxi necha dedingiz buni? 68 dan kelishamiz. 68 dan Kelishamiz. Kelishiladi. Ya ikkilamchi barter krediti bormi buni? Bor. Ikkilamchiga bir 50, 51 million, 52 million beradi bank. Оформить etib qo'yadi. Ayrim to'layveradi. Ana, navo bor bo'lsa beradi, bo'lmasa ozroq qarashib beramiz ustini. Поддержка bor. Ha. Barter, sarter hamma narsa. Buni ham nomeringizni ayting. 95 dan 078 50 75. Motorlarni umuman kulish demay, klapan ham ochilmagan, konditsionerda ishlab turibdi. Законный. Cho'tki. Mashina bir ko'rib berish. Mashina tiqqasi urib berasizlar yana. Ine, кожаный salon, polik tashalgan, ajoyib bo'lib turibdi ekan. Законный. Telefon etasizlar, telefon nomerlarini aytdik. Yoqsa urib berasizlar yana Nexia 3. Damas mashinamiz oq svetda yilni aytmay yo'q. 2022. 2022 yil 4 kunli mashina. Kraskisi 10%. 10% kraskisi. Balonlari Toza paket. Motori Zo'r, motor korobki hamma yeri zo'r. Molsiz. Narxi necha so'm bunaqa? Bo'ladi 55 million so'm. Bo'ladi o'n yeri. 12,5, 13 million so'm bilan kreditga chiqadi, 1 million 700 dan keladi. Ha. Bu ikkilamchi barterlari hamma o'zi Bor, bor. bor, ikkilamchi 12,5, 13 bilan chiqadi. 55 dedingiz-ku, naqd pul bilan kelsa Bo'ladi. Bo'ladi o'n yerimi? Bo'ladi. Aytib, yani palan aytaman, qaytaman emas. Bo'ldi. Bir tirnaq. Endi yaxshi qarang. Ishlari to'shalib turibdi, tayyor hamma yeri. O'zingiz ham zaxonli biznesmen, bir gelişimli odam ekansizda. Qizig'ini eshitsangiz, tashkilot 1 million berib bilasizmi? Ko'ramiz, kelamiz. Tashkilot 1 million ko'p emas. Yo'q, qo'lina bir qo'l xayri qaytib beramiz, ko'ramiz. Qo'l xayrini tashkilot bolalar jo'ralari 500 bilan. ming so'm qaytib bera qo'ying, olgan odamni aytmasin, dedim. Bo'ldi, tamom. Qoldi demasin. Bo'ldi, mashina. Telefon nomeringizni bir aytib beringlar shunga. 95 dan 078 50 75. 50 75 telefon etasizlardan agar balonlar ham ajoyib. Qimmat chexol, U ajoyib ene. Ha, Alcantara ham ishlangan kojinnidan, ha? Katalog hamma narsasi tayyor mashina. Ajoyib ene. Zaxonni bo'lib turibdi ekan ene. U torpedasini ham nalarni qo'yibdilar bular zaxonni. Metani 65lik bo'ladimi? 65lik metani. Ene ajoyib. Telefon etasizlar, mashina tikkasiga urib berasizlar. Ko'rib olaveradilar, arkayin. Qo'ldan beraman. Ene. Arkayin. Yaxshi. Ketirib bo'ladi desa keyin so'zlashaveramiz. Yaxshi telefon etasizlardan Damasni urasizlar. Assalomu alaykum. Minivan nima mashina bu o'zi? Toyota Estima degani. Toyota? Emblemasi boshqacha-ku buni. Toyota'ning shu. Ha, shunday, ha? Hisob. Bu nechanchi yil mashina bu? 2010. 2010, ha? Hisob. Narxi necha so'm buni? 210 million. 210 million. Narx kraskisi nerda bormi? Yo'q, kraskisi. Yo'q, ha? Hech endi yo'q. Ha, bu ferlari bu mezobga almashtirib bersam bo'laveradi. Ishlatib ham beraman bo'ldi. Ha, ishlatib ham beraverasiz. Hisob. Buni barter, ikkilamchi kredit bormi? Neni mashina bu? Beraman. Bu ham жемчуг цвет краски mi bu? Havo. Жемчуг цвет краски ekan bu. Bu корейский midi bu? Японский. Японский mashinalar yana. Hisob. Buni berasizlaringiz kelsa, necha o'rinlik shundoq bu? 2, 3, 8 мест mi bu? 2, 4, 6, 8 ekan. Ana. Voy boy, dedi-ku. Mashina yopishishini ham konkret ekanligi. Avtomat коробка, bu yerda u spidometr bu yoqda ekan mana, bu yerda hech narsa yo'q. Hisobligini. O eshiklarni ochib turgandan sonda ko'rsatib turibdi. Hisob. Buni bittadan yerini aytib bersangiz ajoyib aytib. Bu metanmi, propanmi, nima bu? Propan bu. Propan. Ha, Tabletka, ha? Yo'q, tabletka. Ha, bu baloncha bormi bu yerda? Ha. Ha, ine. Katta ekan bu. Baloni bor. Bu 90likmi? Ha. Necha so'mdan to'ladi bu? O'zi to'ldirib berdingizmi? Ha, 550 ming bilanmi? Shunday to'ladi. Пробег keyin kilometrcha yuradi? 800 kilometr yuradi. U 800 kilometr yurgan bir balon bilan hisob. Yarashim bormi bunun narxida naqd pul bilan? 1 so'm qaytamiz. O'zini bitami naqd pul bilan? Zvonat etaversa 1 so'm gaplashamiz. O'zini bitadi. Telefon nomeringizni aytsin. 90dan 650 07 11. Ene, telefon etasizlar, mashina tikkasiga urib berasizlar. Ziyoratlarga qatnayverasizlar keyin. Ene. Ene, bu yerda endi o'zini emblемasi bor ekan. Hisob. Ene, shunday etib, bugungi videolarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mashina bozorimizni ko'rdingizlar. Движение bo'lib turibdi, yomon emas. So'rab turgan bor, oluvchi bor bozorda, lekin bir savdo ko'rmadik lekin. Savdo bo'lsa savdo tushirib beradi dedik. Kanalimizda yangi bo'lsanglar obuna bo'lib, bir likelarni bosib, bangillatib, ijobiy kommentariylarni yozib tashlayverasizlar. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Keyingi chiroyli ajoyib videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Hammaning ishine muvaffaqiyat, sog'lik, salomatchilik, sihat, salomatlik tilaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bundan keyin dahshat xudo xohlasa videolarni joylaymiz inshaalloh. Endi boshlaymiz xudo xohlasa, shu yeramiz-ku. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.